Assalomu alaykum. Zuhriddinov kanalining qadrli obunachilari, sog'imsizlar, salomatmisizlar. Bugun biz 14-aprel haftaning yakshanba kuni biz Namangan avtomobil bozoridamiz. Ya'ni Gentra, Cobalt, Lacetti, Nexia, mas'ul Nexia 3lar qatoridamiz. Sizlarga taqdim etib boramiz videoroliklarni. Ma'qul bo'lsa, egalariga telefon qilib, aloqaga chiqib, kelishib, bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Videoroliklarimizni qo'llab-quvvatlab, podeshka qilib turing o'rtoqlar, like bosib, gumbillatib tursalaringiz, mana shu narxlarni bilan sizlar tanishtirib chiqamiz. Qiziq narxlar ko'pchilikka. O'shaning uchun sizlarga taqdim etib boramiz. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz niyat bilan ketgan, o'sha niyat bilan ketgan aka-ukalarimiz olishiga o'z hissamizni qo'shsak, biz bundan albatta xursand bo'lamiz. Sog' bo'lasizlar. Reklama xizmatlarimiz bor. Reklama xizmatlarimizdan bemalol foydalanishingiz mumkin. Juda ko'pchilik foydalanyapti. Shular qatorida sizlar ham foydalaningizlar, bozorga kelib, vaqtlaringizni o'tkazib, umrlaringizni o'tkazmasdan uylaringizda turib, texnikalarni sotishingiz mumkin. Bozorga kelsalaringiz ham bozorda mana shu holat o'rtoqlar. Aylanib turasiz, umringizni o'tkazasiz, vaqtingizni o'tkazib, yana qaytib ketasiz o'rtoqlar. Endi avval Allohdan sotilsa sotilib ketar bozordayu. Lekin sotilishidan sotilmasligi ko'proq chiqyapti o'rtoqlar, bozorda aylanib ko'ryapmiz. O'shaning uchun telefon qilasizlar reklama xizmatlarimizga, ya'ni tadbirkor bo'lsalaringiz, tadbirkorlar ham bu mahsulotlarni reklama qilishlari mumkin do'stlar. Boshlaymiz mana shu Nexia 3 dan o'rtoqlar. Nexia 3 o'rtoqlar. Aka, buni yili necha edi? 2020 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3. Nechinchi pozitsiyasi aka bu? Avtomat emas, a? Mexanika 2-chi pozitsiyasi, oynalar knopka, lilonim qilingan ekan, polik tashlab qo'yilgan ekan, sidina chexollar chiroyli. Chiroyli holatda sidinalar. Yurgan necha ming yurdi aka bu? 65 ming kilometr yurdi. Aka, endi bu kraskalari qanaqa? Kraskasi toza, biror kelib tekshirib olsa, ijolat qilib qo'yadi. Balonlar yaxshi holatda ekan, a? Charm toza balondan deyilyapti. Ko'rib turibsizlar. Motorlari endi xudo xolasa ochilmagan bo'lsa kerak endi, motorlar ochilmagan. Hadoylarni so'ramay qo'yaver endi baribir. Hadoylari yaxshi holatda baribir o'tadi, chunki 60 necha ming yurgan dedik aka buni? 65 ming. Metan qo'yilmaganmi hali? Yo'q, benzin. Benzin ekan, 65 ming kilometr yurgan, benzinda yurgan mashina ekan. Mashinani bir tomondan ko'rinish holatlari kimgadir qiziq bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olasizlar. Aka, puli necha pul buni? 10200 kelishdi. 10200 dollar albatta kami bor. Barter, variant degan narsalarchi. Beraveramiz. Necha pul puli bor odam telefon qilsin sizga? 5000 mi? 5000 ya, kam 5000. 6 oy, 1 yilgacha beraveramizmi yoki? Yo'q, shu 3-4 oyga beraveramiz. 3-4 oyga 5000 puli bor odamga telefon qila olasizlar. Aka, bittada sanaganingiz 10.5 bilan 11 o'rtasida ish bitadimi? 10200 kam bo'libdi-ku. Ya, 10200 yapsiz, ha? Men 11200 dan uzr. 10200 kami bor. 9.5 bilan 9 o'rtasida ish bitadimi? Yo'q, 9.5 tevasda. 9.5 10 da pastida 9.5 10 bilan 9 o'rtasida 9.5 o'rtasida kelishar ekanmiz, ha? O'rtoqlar telefon qila olasizlar, aloqaga chiqib telefon nomeringiz. 90 90lik kodi bilan 260 260 68 68 42 42 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib, mana shu Nexia 3 ni sotib olishlaringiz mumkin do'stlar. 10200 kami bor ekan. 5000 puli bor odamga variant qilib beraveramiz, 3-4 oyga. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. O'rtoqlar, Nexia 3 dan keyin Cobalt ko'rsatkichi 2023. 4-chi pozitsiyami yo prosta diskga qo'yilganmi? Avtomat korobka. Necha ming yurdi aka bu endi bu? Yurgani 22 ming. 22 ming kilometr yurgan, oynalar knopka, bu degani avtomat degani, luks degani, hamma narsasi bor. Mana yurgani 22 ming. Halol pok yurgan aka bu. Tekshirtirib olishlarimiz mumkin deyapti. Kraskalarichi? Kraskasi toza. Kraskasi tozami? Bu yerdan bu narsa bo'lgan joyi yo'q. Xo'p, metan o'rnatib qo'ydikmi aka unga? Metan? Yo'q, hech narsa qo'ymadim. Benzinda. Mashina benzinda 2023-yil 22 ming kilometr yurgan Cobalt o'rtoqlar. Endi ezilib, mayda chudasini so'rashni keragi yo'q, chunki yangi mashina ekanda, yangi mashina bo'lgandan keyin ezilib hamma joyini so'raganim bilan foydasi yo'q, chunki kraskasi toza degandan keyin, benzinda yurgandan keyin toza mashina o'rtoqlar. Puli necha pul aka buni? 13200 ga o'tib beramiz. 13200 ga o'tib berasiz. 12 bilan 12.5 o'rtasida bitadimi aka? Naqd bittada sanaganga? Kelishamiz. Kelsak bo'laveradi. Necha pul bor odamga necha oyga variant qilib bera olamiz? Yo'q, variant yo'q, mashina sotiladi. Faqat naqd pulga sotiladi.
yetmey qolgan joydagi kelishtiramiz biror oyga. Marasa qilamiz, yetmey qolgan joydagi 13200 so'rayapti. 12.5 bilan 12 o'rtasida bitaveradi. Oke. Telefon nomeringiz 91lik. 91lik kodi bilan 354 44-46 nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz, mana shu Cobalt'ni sotib olishlaringiz, banka bitta muammo bo'lmaydimi aka? Yo'q. Notariusda pul sanaladimi? Notariusda pul sanaladiganiga to'g'ri telefon qilishlaringiz mumkin. Rahmat, bozorlaringiz bo'lsin, charchamang aka. O'rtoqlar, Gentra, Cobalt, Nexus lar qatorida bozor juda sus o'rtoqlar. Mana bozorda ko'ryapsizlar. Bozor daje nol desek ham bo'laveradi desam noto'g'ri bo'lishi mumkin. Lekin haqiqatan ham mana bozorda ko'ryapsizlar, juda odam sal yo'lda bozorga ham o'xshamaydi o'rtoqlar. O'rtoqlar, Cobalt ko'rsizlarchi, 2015-yil ishlab chiqqan. Nechinchi pozitsiya? 2-chi pozitsiya. Konditsioner ABS bor. Kraska qanaqa? Kraskasi 3-ta 4-ta petnosi bor. 3-ta 4-ta petnosi bor. Bunaqa bor ekanda, bunaqalar. Shunaqa. Balonlari yaxshi. Balonlari yaxshi. Necha ming yurdi aka bu? 300 ming yuribdi o'rtoqlar. 2-chi pozitsiya. Oynalar, knopka, sidinaga chexol sarafan tashlab qo'yibdi. Lilionim bo'lgan, bo'lmagan, polik tashlab qo'yilgan. Xo'p. Orqalarini ko'radigan bo'lsak, salonlari. Ikkinchi pozitsiyasi ekan. Bu tomondan mashinani ko'rinish holatlari nima deydi? Mashinani shu holati ekan. Xo'p, kapotini ochay desam, knopkasi ishlarmikan kapot? Kapot ochildi o'rtoqlar. Hozir metallarini ko'rsatamiz. Oynalar knopkada. Xo'p, faqat buni taxlab tashlabdi-da. Metani, zato metani bor ekan, ko'rdik. Aka, nima xarajati bor bu mashinani? Mashinani xarajati gazini qo'yib minsa bo'ldi. Gazini qo'yib minsa bo'ldi. Xo'p, gazini qo'yib minsa bo'ldi deyapti. Cobalt'da mana shu holat o'rtoqlar, kimgadir qiziq bo'lsa. Xo'p. Akamiz shu zang qilib qoldi, bu yerda ham bitta Cobalt'lari bor ekan. Aytvaring menga. 8700. 8700 dan o'tib berasiz. 7 bilan 8 o'rtasida ish bitadimi aka? Bitadi. 7000 bilan 8000 o'rtasida ish bitadi. Telefon qilaverasizlar, telefon nomeringiz. 94lik kodi bilan 275 9444 nomerlariga aloqaga chiqsalaringiz, kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Bu ham sizdanmi? Bu ham. Yana bitta Cobalt'lari bor ekan. Buni to'liq ma'lumotini o'zlaridan olishlaringiz mumkin. Hozir zangni tagan ekanmiz, o'shaning uchun. Bu necha yil? Bu 19. Bu 300 ming yurgan. 100 ming. Ha, 19 100 ming yurgan. Pul necha pul? 10.5 mingdan tushib beramiz deyapti. Ikkinchi pozitsiya. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqsalar. Yana bitta takrorlayolik telefon nomerda. 94lik 275 9444 nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu Cobalt'ni ham kimgadir qiziq bo'lsa sotib olishlaringiz mumkin. Xo'p. Rahmat aka, bozoringizni bersin, charchamang. Xo'p. O'rtoqlar, Cobalt'dan keyin yana bitta Cobalt ko'rsatsak, 2015 dedikmi? 2013. Eng birinchisilardan ekanda. 2013-yil nechinchi pozitsiya bu? 3-pozitsiya. 3-pozitsiya 2013-yil ekan. Motori xarajat yo'qmi aka? Motorda xarajat yo'qmi? Motor xadovoy yaxshi. ABS tormoz bor. Balonlar qanaqa ekan? Balonlari almashtirilmasa ham minib ketsa bo'laveradi. Qishgacha yetib oladi. Xo'p, yurgani qancha ming endi buni? 222000. Xo'p, lilionim bo'lmagan ekan, atak polik tashlab qo'yilgan mana bunaqa. Kovrik, chexoli bor, sidinasi. Mashinani mana shu holati, metani bor aka bu, kapot mashinami? Ochiqmi? Pakelene dedingizmi gazini? Ha, 3-chi pakelene ekan, 90-talik temir metallari ekan. Zapaska bordir baribir. Mana bor ekan zapaska balonlari ham. Aka, bu kraskalarini so'radimmi, so'ramadimmi? Yo'q, so'ramadim. Bittasi ustasi bilan kelib tekshirib olsa xijolat joy bo'lmaydimi? Ertaga meni aldabsan demaydimi? Yo'q, o'zim minilgan mashina. O'z minilgan mashinami? Dehqonchilik emasmi? Yo'q, tirikchilik emas. O'z minilgan mashina tirikchilik emas. Yo'q. O'z minib yurgan mashina ekan, o'rtoqlar, telefon qilaverasizlar. Narxi?
Narxi 9000 deydi. 9000 deyapsiz, kami bor. Ha, ustida. Variant qilamizmi yo'qmi? Yo'q, faqat naqdmi? Faqat naqd pulga sotamiz deyapti, 9000 dollar so'rayapti. Aka, savdosi bo'ldimi bozorda? Endi bo'lib turibdi endi. Mashina aytib qo'ying, o'shundan pastiga sizdan bezda qilmasin. Yo'q, endi ustida gaplashdi. 8000 ko'ryaptimi? Endi ko'rib turibdi. 8000 ko'rib turibdi, gaplashamiz deyapti, telefon nomeringiz. 90 90lik bo'ldi bular? 554 80 62 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib, mana shu 2013-yil ishlab chiqarilgan Cobalt'ni tekshirib ko'rib sotib olishingiz mumkin. Motoridagi kraskalarini polni tekshirib olsa, hujjat joyi yo'q. Yo'q, hujjat yo'q. Telefon nomeringizni aytdik, narxini aytdik, dokumentda muammo bo'lmaydimi? Dokumenti notariusga pulsan uradi. Kredit pris olib qo'ygan joyi yo'qmi buni? Yo'q. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'lasiz. O'rtoqlar, menimcha qisqa va londa videorolik bo'ldi. Shu bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Cobalt, Lacetti, Gentra ko'p o'rtoqlar. Lekin dehqonlari kam. Imkon qadar dehqonlardan olib berishga harakat qildim. Imkon yo'q o'rtoqlar. Dehqonlar ko'pchiligi tushunmaydi, YouTube'ga qo'ysam menga telefon qilib bezor qiladi yoki undaqa-bunaqa deb. Ko'pchilik qo'ydirmaydi. Qo'ydirganlar, qo'ydirganlarda sizlarga taqdim etdim. Yoqsa like bosib qo'yasizlar. Prosmotrni gumbillatib bersalaringiz o'rtoqlar, prosmotr yaxshi bo'lsa, xudo xolosa keyingi bozorlardan yana chiroyli qilib syomka qilib berishga harakat qilaman. Videorolik davomida, video davomida ko'p gapirib yoki noto'g'ri gapirgan bo'lsam, bu uchun uzr so'rab qolaman. Shu bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Reklama xizmatlarimizdan opisaniyada nomerlarini surtib foydalanishingiz mumkin. Juda ko'pchiliklar foydalanyapti, shular qatorida sizlar ham foydalanasizlar.